Agar siz duolarim yorug'lik tezligida ijobat bo'lsin desangiz, bu duoni 5 mahal namozingizdan keyin albatta ayting. Eslatib o'taman, aynan payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam mana shu mazmundagi duoni o'zlari Oysha onamizga o'rgatganlar. Ey qalblarni har tomonga o'zgartiruvchi zot, mani qalbimni diningda sobit qilgin. Yo Rabbil alaminim, mani sendan uzoqlashtiradigan hamma narsadan uzoqlashtirgin, mani senga yaqinlashtiradigan hamma narsaga yaqinlashtirgin. Ey Allohim, payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam sendan nimaiki yaxshiliklarni duo qilib so'ragan bo'lsalar, o'sha yaxshiliklarni men ham so'rayman. Va yana Allohim, payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam nimaiki yomonliklardan panoh tilab duo qilgan bo'lsalar, men ham o'sha yomonliklardan panoh tilab duo qilaman. Mehribon va rahimli bo'lgan Allohim, o'zing sevgan, yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan bandalaring qatorida bizni ham bo'lishligimizni nasib etgin. Amin. Mana aziz dindoshlarim, bu duoni jannatda birga bo'lish xohlagan yaqinlaringizga albatta yuborib qo'ying. Alloh